Eng baxtli ayol kimligini aytaman degandim. Hozir sizlarga aytaman. Xo'p, Muxlisa, Hop. un nechi pul turadi? Un? Ha. Bilmayman. Shakar nechi pul turadi? Bilmayman, ne so'rayapsiz? Xo'p, bolalarni bog'chasiga nechi pul to'laymiz? Hozir bog'cha yo'q, maktabiga. Maktabiga? Bilmayman, u anaqalariga to'laysizda. Repetitorlariga. Bilmayman. Xo'p, go'shtchi, go'sht nechi pul turadi? Go'sht kecha bonfile nechi pulga oldik? 100. Oddiy go'sht nechi pul turadi? Mayli, bonfile emas. Bilmayman, 100 mingdan oshib tursa kerak. 100 mingdan oshiq. Xo'p. Tok, gazni narxlarini bilasanmi? Yo'q, umuman bilmayman tok, светlar narxini. Ana, o'rtoqlar, eng baxtli ayol. Hech